O, mana Tolqon ham yetishdik, birodar. Telefonni sotaylik. Ketamiz. Ha. Bugun oqshom Imruz qarab harakat qilamiz. To'g'ri qarab. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'jayin aka, yaxshimisiz? Xayr bo'lsin. Xayr bo'lsin. Bir telefon bor olasizmi? Olamiz. Qaydasi zarur edi. Qay joqqa musofiralik qilasak biz? Hop, abrasiz. Ketamiz. Begona o'lkalarga. Ramzini oching qani. Qancha buni qiymati? Buni 7000 rupiya. 7000? Ha. Kamroq qo'yingmi bu? Siz bir o'zi qarasiz, men bilaman, uni siz telefon ko'rasiz, telefon olayotgansiz, telefon sotayotgansiz. Ha. Yangi telefonda bir oy bo'ladi olganimda. 5000 bersak qanchaga? 5,5 ming bering javobini olgach. Men o'zim Eng 5000 bering. Eron ketasizmi, paysam yo'q. 5000 qo'yingmi? Yo'q, zarur. 5,5 rupiya bering, tayyor qo'l taylang. Bering, paysam yo'q. Bilang, hisoblab oling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5,5. Say, say, bex barobar. Xayr qo'ying. Xayr qo'ying. Salomat bo'ling. Xo'p, bugun boyat biz jo'nasak Kobul qarab. Kobul qarab jo'nasak, otam xabar tamada tez ketsak. Harakat qilamiz bugun. Baxayr bo'ling. Xayr ko'ring telefondan. Xayr qo'ying, xayr, baxayr bo'ling. Kabul, Kabul nafar. Ade Kabul ha. Yaxshi, yaxshi. Kabul, Kabul nafar. Kabul, Kabul nafar. Kabul borasiz? Ojilman. Qancha kirasiz, qancha kirasiz ayting. Kirosi 1,5 nafar. 1,5 1000 rupiyamiz oling. Yo'q, 1000 kam bo'lib ketadi. 1200. Ojil ketamiz. Ha, ojil say. Bo'lib ketamiz. Hojnabi qayerga? Ana o'tiradi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoji yursinmi? Baxayr bo'lsin. Aram borsinmi? Alhamdulillah. Xayr bo'lsin. Yaxshimi, aram bo'lsin. Mana xayr bo'lsin, aram bo'lsin. Salomat bo'lib keldilaring. Xayr bo'ling. Xush keldilaring. Ha, nima xizmat? Biz Eron bormoqchi edik. Anchadan ortayapmiz. Ha, tunagidan borsangiz. Xush keldilar. Eron borasizlar. Ha. Yaxshi gap bo'ladi. Xo'p, qanchadan berasiz? Vala 3 yo'l bor. Ha. 3 qism paysasi bor. Ha. Ana bittasi 5 million, bittasi 7 million, bittasi 10 million. 5 millionni qaysi yo'ldan olib borasiz? Pokiston yo'li bilan. Ha. Bir yigitga musofirlar degan bor. Shu yo'lga. Qaysi yo'ldan ketasizlar o'zlaring? Bizni shu 5 million yo'ldan jibaring, bizni uchun paytamizga kamroq. 5 million yo'ldan ketasizlar. Ha. Ha. Ha, bo'pti hayvonlar 5 milliondan ketayotgan bo'lsalar, ana shuga jangam aytdim, bironta musofirlar bor. Sizlar borib qaysilarini tuman qilib barobarlab kelinglar, paytlaringni qo'yinglar shunda. 3 bajaga 1 metrga bir hajji bataman. Ha. Bor yani. Bo'pti. Shu musofirlar hammasi bormi? Ha, mana shu musofirlar hammasi. Bir metre bo'ladi, mana shu musofirlar hammasi bir metrga jiberaman. 5 nega 3 bajarar. Navoq qilmang, aka. Bo'p. Ha, qaysilarni tayyorlab qo'ying. O'qiydi bormadan beri. Ana. Yasir. Yotdikmi? Boshqa qarab.